Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom, chiqing, uka. Yunusobodgacha tashlab qo'yasizmi, aka? Bo'ldi, tashlab qo'yamiz, aka, vazifamiz u. Necha pul bo'ladi, aka? 43 ming bo'lar ekan. Aka, shu yonimda pulim kam edi, ana blogerman, bitta история qilib bersam bo'lmaydimi? Zo'r qilib история qilib beraman sizga. Va, onasini ham bloger. Hamma joy bloger, uka. Men hayotimda история qilib ber. Bittangda uyingni olib chiqsang pulda, bittangda история qilib ber. Qachon ko'karamiz, uka? Tushga bitta история qilib beraman. Tush. Aka, zo'r qilib beraman. Qadrli do'stlar, Akajon, akajon, to'xtang. Mana shu vlajni oling. Talabamanda, kontraktimga ozgina yordam qiling, aka. Aka, men ham talabamanda, lekin blogerman. Xohlasangiz bitta история qo'yib beraman, zo'r ketadi. Mayli, mayli, bo'ladi. Qadrli do'stlar, ukamiz Toshkentda o'qirkan qiynalib qolibdi. Men kartalarni yozib qo'yaman, shu yordam I, qilib aka, meni kartam yo'q-da. Akalar, mayli, naqd berib ketsanglar bo'ladi. Men lokatsiyalarni qo'yib qo'yaman, shu naqd berib ketinglar. Bo'ldi. Rahmat. Azizlar, bugun bo'lajak qaynatamni oldiga keldim. Kuzatib turinglar. Assalomu. Ya, uzr, bezovta qildim. Подписчик larga nimadir deb yuboring shu yerda. Hello. Qaynata, sovchilikka o'zim keldim oldingizga bugun. Mana kim? Yo, mobilografim bu. Bu kazyolmi, bu videoga olib turibdi? Yo, yo, shu hayotim yoritib boradi Instagramda shunaqa qilib. Nima ish qilasan? Blogerman men. Hali puling bormi bergani? Yo, pul yo'qda, shu bitta история qilib bersam bo'lmaydimi Instagramga? История nima degani? A, bo'pti, kichik qani. Do'stlar, agar menga boja bo'lmoqchi bo'lsanglar, qaynatamga murojaat qilinglar. Hali qizlar ko'p. Qalin pulini скидка narxda qilib berdi menga, sizlarga ham скидка narxda qilib beradi. Ukajonim, ambulatoriyaga admin bo'lganmisan? Yo'q, yo'q. Endi bo'lasan-da. Hurmatli Mobolani muxlislari, iloji bo'lsa uyimga kelib, mom bilan mobilografini olib ketinglar. Bo'lmasa o'ldirib qo'yaman. Buyog'i, qo'yog'i. Jigar, mana shuni bosib yubormaysizmi? Bo'ldi, bo'ldi, bosamiz. Kim bosish kerak? Ya, amaki, video olyapman. Shunday. Ha, video, video. Ha. E, odam podam emas ekansiz bor. Kim gapiryapsan? Kim odam emas? Amaki, shunday съёмка qo'ying, maylimi, съёмка qiladi. Ha, Обзор. Uzr, Maylimi? uzr, uzr. Voy, eshak. Kim eshak deyapsan? Ya, amaki, video oling, maylimi shunday? Ha, Iltimos endi. Videomi? Ha, video Ha, oling bo'l, bo'l, shuni. bo'l. Hoji aka, ovozini ko'ryapsizmi? Dalalaringizga bosib yuboradigan joyi lekin. Yo'q, yo'q, hozir dalaga chiqmayapti lekin. Ya, tog'a, video olyapman, tushunyapsiz? Shunday video olay, bo'ldi. Voy dod, buni orqasini qarang. Ha, sen traktorni orqasiga ham qiziqaverasanmi? E, jonga ham tegsa bo'ldi, обзор qilmayman. Qoching. Ha, men o'zim обзор qilib beraman. Nima deydi? O'pka deydimi? Jigar. Ha, bo'ldi. Qo'ltiq bosib yuboradigan joyimi? Chachingni qara, alama bo'lib yotibdi. Yuvib kelsang bo'lmaydimi, atala? Shahob tog'a, orqa patni o'stiramiz, oldilarini ham o'stiramiz, oldini yopamiz. Yo, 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 opog'ing so'kadi, мужик bo'l. Qaytib kelmayman bu sartaroshga. Deyman-u, lekin rayonda bitta sartarosh bor-da. Xullas, qizimni senga bermayman. Yigit chiya bo'ri bo'ladi, yonidagilari hasharot bo'ladi, qizni otasi bermaydi. Tayson, jigar, nima keragi bor shu gaplar? Ha. Choylaring ichib bo'lgan bo'lsalaring, a, sekin. Turib, a? Uka, san tishlaring qolib ketyapti, noningni ol. Jonginam yürüyor uyda. Chiya bo'ri siqilib qoladi, o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi. Tayson asabga tegadi, chiya bo'ri qolgan tishini ham urib to'kadi. Bang.